Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan yana Abdulaziz Karim. Do'stlar, bugungi xabarni sizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Bugun Toshkentdagi uyimga ertalab ro'yxatdan qo'ng'iroq qilib, menga nisbatan qo'zg'atilgan barcha jinoiy moddalar olib tashlangani haqida xabar berishdi. Alxusus qidiruvda bo'lganim ham olib tashlandi. Ya'ni bu ishni tashabbuskori O'zbekiston Respublikasining prezidenti Shavkat Mirziyoyev ekanligi ham ta'kidlanib o'tildi. Bu xabarni albatta militsiya uchastka noziri ham tasdiqlab o'tdi. Do'stlar, ortiq men endi jinoyatchi emasman. Ya'ni 2005-yildan bu yilga qadar 13 yil davomida taqiqlangan san'atkorlar ro'yxatidan chiqdim. Endi yangi ijodlar bilan sizlarni xushnud qilaman, do'stlar. Yashasin demokratiya. Ko'rishguncha, sizlar uchun Abdulaziz Karim.